Bir kuni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalari bilan o'tirgan edi. Bir ayol kirib keldi va payg'ambarimiz bilan salomlashdi. Payg'ambarimiz ham salomlashdi. Keyin u ayol: "Ey Allohning rasuli, men zino qildim" dedi. Payg'ambarimiz yuzini o'girib oldi. Boshqa tarafga o'tib, "Yana ey Allohning rasuli, Allohga qasamki men zino qildim" dedi. Payg'ambarimiz yana yuzini o'girib oldilar. Chunki o'z ummatini gunohga botishini xohlamas edi. Payg'ambarimiz o'girilgan tomonga yana keldi va "Albatta men zino qildim va bundan homiladorman" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam unga qarab shunday dedi. U ummatining gunohlarini yashirardi. "Hozir bora qol. Farzanding tug'ilganda kelgin" dedi. U ayolni shu vaqtni o'zida jazolashni istamadi u zot. Uni tavbasi Alloh va uning orasida. Lekin mana bu zinokar ayolni qilgan tavbasiga qarang. So'ngra u ayol payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tark etdilar. Bundan oylar o'tdi, yillar o'tdi va hatto ona bu bola dunyoga keldi. Va yana Rasulullohning huzuriga kirdi. Qo'ldagi chaqaloq bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga kirdi. Va mana bu o'sha bola dedi. "Endi meni gunohlarimni ozod qiling" dedi. Shuncha vaqt o'tsa ham qilgan gunohlarini o'ylardi. Axir u zinokar edi. Gunohkor edi. Lekin qilgan tavbasiga qarang. U ayol haqiqiy tavba qilishlikda tavba qilgan edi va yolg'iz Allohga tavba qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u ayolga qararkan yuraklari ezilib ketdi va dediki: "Ey falonchi, hozir bora qol. Qachon farzanding sutdan chiqqanida kelasan" dedi. "Bolangni sut bilan to'yg'az" dedi. Va u ayol u yerni tark etdi va haftalar, oylar, hatto 2 yil o'tdi. Shunday qilib u ayol 2 yildan keyin yana keldi va uning tavbasi hamon yuragida edi. U yana 2 yildan keyin keldi. Qo'lida sutdan chiqqan bolani yetalab keldi. Bolasini qo'liga bir burda nonni tutkazib qo'ygan edi va bolasi uni yerdi. U nonni u bolaga berishlikning sababi esa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning endi u sutdan chiqqanligiga amin bo'lishligi uchun edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bolani qo'llariga olib ansorlar tomon yuzlandi. "Ha, bolani qo'liga olib ansorlarga yuzlanib shunday dedi. Mana bu bolani kim asrab oladi? U bilan men jannatda mana bu ikki barmoqdek yaqin bo'laman" dedi. Shunday qilib bir ansor uni olib ketdi. Va so'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana bu ayol haqida buyruq berdi. Hamdoq qazildi va toshbo'ron qilindi va u ayol vafot etdi. O'zini Alloh yo'lida qurbon qildi. U ayol zino qilganligini ham bilardi. Toshbaron qilinishni ham bilardi. Shunga qaramasdan keldi va taslim bo'ldi. Ichimizda kim hozir uni o'rnini bosa oladi? Bu ishlardan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga ana bu ayolning tanasini olib keldilar. U ayolning tanasi jonsiz edi. Va qachonki mana bu ayolning tanasini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning huzuriga keltirganlarida Allohning xohishi bilan mana bu bandasi haqqiga Rasululloh duoda bo'ldi. Payg'ambarimiz u jasadning huzurlarida turib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam takbir aytardi va duo qilardi. "Ey Allohim, mana bu bandangning gunohlarini kechirgin. Uni af etgin. Uni gunohlarini kechirgin. Uni gunohlarini kechirgin. Uni gunohlarini kechirgin. Uni hisob kitobini oson qilgin. Uni jannat suvlarida yuvintirgin. U xuddi yuvilgan toza matoga o'xshab qolsin." Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning mana bu ayol haqiga qilgan duolarining o'zi bir sharaf edi-ku. U ayol zinokar edi. Allohning yerdagi rasuli uning uchun duo qilmoqda. Umar hayratlandi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga borib, u kishiga
Ya Rasululloh, zinokar ayolga ham duo qilasmi dedi. Umar roziyallohu anhu, ya Rasululloh, u zina qilgan bo'lsa ham unga duo qilasmi dedi. Rasulullohni g'azablari kelgandek bo'ldi. So'ngra Umar tarafga qarab shunday dedi. Ey Umar, ko'rmadingmi? Ey Umar, uning tavbasiga guvoh bo'lmadingmi? Agar uni tavbasini 70 taga bo'lganda ham har bir unga kifoya qilardi dedi. Jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki. Jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki. Jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, albatta men uni jannatda kesib yurganini ko'ryapman. Videomizga klas bosing va boshqalarni ham biz tomon chorlang. Bu ham bir da'vat. Siz ham sahifasini qo'shing. Va yanshatu zaka saqimul alim va qad kana bisukmi dahran tari. Tuqalu al'isaru al'idamu bihi wa yadu al-hawa ككبش ذبيح بذكر الإله تطيب الحياة تسر أسارير وجه صبيح تسر أسارير وجه صبيح.